Assalomu alaykum, YouTube ahli, issiqxona muxlislari. Mana, navbatdagi tablimiz ham tayyor bo'ldi. Issiqxonamiz Farg'ona viloyati Oltiariq tumanida, Bodring yurtida bunyod bo'ldi. Mana, balandligi, xudo xohlasa, 5 metr, ichida teragisi ham bo'ladi. Mana, ko'rib turgan fortochkalari bilan konteyner mahsulotlaridan tayyor bo'lgan. Sizlarga obdon ichkarisidan обзор qilamiz hozir. Mana, akalar, mana, ko'rib turgan tarnovlarimiz 40 размер lik, 1000 kvadratdagi suvlardan ochib ketaman. Ko'rib turgan зажим lar bilan chiroyli. Mana, fortochkalarimiz, ichga shamol tashlar, chiroyli shakldagi. Mana, eshiklarimiz ham, mana, o'zimizda hammasalar, urinmaysizlar, xudo xohlasa. Endi ichkari kiramiz asta sekin. Mana, ichkarida, mana, uy egalari уже limon ekishni boshladi. Mana, katta usta Abdug'affor aka. Mana, ko'rib turgan konteyner mahsulotlaridan ko'rishinglar mumkin. Mana, akalar. Bu limon uchun mo'ljallangan, buni xohlagan usulda qilib mumkin, aziz yurtdoshlar. Hozir orqa tomondan ham обзор qilamiz. Mana, aka, yonlari hali betonlari quyilgan yo'q. Mana, simlar tashlab qo'yganmiz. Endi betonlarni quyib oladi o'zlari chiroyli qilib. Kimda kim issiqxona qurgan bo'lsa, beton quymagan bo'lsa, tagiga baquvvat qilib, shamol olib ketish xavfi bo'ladi, akalar. Mana, hamyurtlar, hamyurtdoshlar, mana, aka shunday mevalardan voz kechib, limon ko'chatini olib kelibdi. Endi limon yetishtirmoqchi. Mana, уже qaranglar, капелька lar bilan aka qattiq tayyorlangan, judayam chiroyli va sifatli qurilgan. Ustalarimiz ham qo'li dard ko'rmasin, ustalarimiz ham sog'di sog'di mana, qattiq ishlashdi. Mana, ko'rib turganlaridek, tekisligiga ham ahamiyat berib qo'yasizlar, akalar. Mana, bitta ustunni orqasida ikkinchi ustun ko'rinmaydi. Qanaqangi murojaatinglar bo'lsa, ekranga chiqib turgan telefonga murojaat qilishinglar mumkin. Hamisha xizmatingizdamiz. Layk bosish, obuna bo'lish esinglardan chiqmasin. Sizlar bilan G'oyibek usta bo'ldi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.